Mu'minlar kimnidir so'ksalar iymondan chiqadilar va o'z-o'zidan xotinlari taloq bo'ladi deyishadi. Shu so'zlar haqiqatga qanchalik yaqin? Albatta, mu'min kishi boshqa bir mu'minni so'kishi nihoyatda og'ir bir musibat, katta bir gunoh. Lekin so'kish orqali iymondan chiqib, o'z-o'zidan xotini taloq bo'ladi degan tushunchani bir oz sharh qilishga to'g'ri keladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarining hadisi shariflaridan birida marhamat qilib aytganlarki, sababul muslimu fisqun va qitaluhu kufrun. Musulmon kishini so'kmoqlik fosiqlikdir. U bilan o'ldirish uchun jang qilmoqlik, urushmoqlik kufrdir deganlar. Bu yerda mana hadisda so'kishni kufr demayapti, balki fisq, fosiqlik deyapti. Fosiqlik degani millatdan chiqaradigan, iymondan chiqaradigan gunoh emas, balki shariatdan chiqaradigan, ya'ni shariatni aytganini qilmagan nu uchun gunohkor bo'lishga olib boradigan bir ish hisoblanadi. Ana endi musulmon musulmonni, mu'min mu'minni o'ldirishini kufr deyilishi, bir odamni o'ldirib qo'ygan, musulmonni o'ldirib qo'ygan odam kofir bo'lib dindan chiqib musulmonligi qolmay qoladimi degan tushuncha bo'ladigan bo'lsa, bunda ham ulamolarimiz aytadiki, yo'q, iymondan chiqmaydi, balki osiy bo'ladi, katta gunohkor bo'ladi, shar'iy jazoga haqli bo'ladi. Qasddan o'ldirgan bo'lsa, o'zini qasos uchun o'ldirish kerak, bilmasdan o'ldirgan bo'lsa, xun to'lash kerak degan ma'noni aytiladi. Bas shundoq ekan, undoq odamlarni, ya'ni birovni so'kishni o'ziga ravo ko'rgan odamlarni kofir bo'lmaganlaridan keyin xotinlari ham taloq bo'lishi mutlaqo mumkin emas. Bu degani iymondan chiqmaysan, xotining taloq bo'ladi, xohlaganingni so'kaver degan tushuncha bo'lmasligi kerak. Birovni so'kish, birovga azor berish katta gunoh. Nihoyatda katta gunoh. Shuning uchun bu narsadan ehtiyot bo'lish kerak. Bu narsaga mutlaqo yaqin yo'ramasligi kerak. Lekin bu narsadan qaytaraman degan maqsadda mubolag'aga borib, birovni so'kkan kofir bo'lib iymondan chiqadi, xotini taloq bo'ladi degan gapni ham aytmasligi kerak. Balki shariatimizda, dinimiz ta'limotida nima bo'lsa shuni aytish kerak. Birovni so'kkan odam fosiq bo'ladi, gunohkor bo'ladi. O'sha gunohiga yarasha Alloh taolo tomonidan jazo tortadi. O'sha gunohini yuvish uchun tavba qilish kerak, o'zi so'kkan odamdan uzr so'rash kerak, uni rozi qilish paydan bo'lib, haqqini halol qilish ma'nosida iznini olish kerak bo'ladi. Mana shu narsalarni biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Bir-birini so'kishlik mu'min musulmonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan, ularning siymosidan bo'lmagan qabih ishlardan hisoblanadi.